Assalomu alaykum. Uzkurik Tayyor kanal a'zolari. Bugun sizlar bilan GTA IO versiyasi haqida gaplashib o'tamiz. Qanday qilib ro'yxatdan o'tish, verifikatsiya qilish, amallarni bir boshdan ko'rib chiqamiz. Xo'sh, biz videolarimizni tavsiya qilamiz. Kanalimiz 70% mehmonlar hisoblanadi. Kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Bu siz uchun ham foydali, va biz uchun ham foydali ham. Kanalimiz rivojlanadigan bo'ladi. Biz sizga kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlarni berib boramiz. Bundan tashqari tekin NFT'lar olish uchun tezroq shoshilishni maslahat beraman. FTX birjasidan ro'yxatdan o'ting, verifikatsiya qiling va tekin NFT'lar qo'lga kiriting. Demak, bundan tashqari Tesla video media sayti haligacha to'lab bormoqda. Tavsiya etaman ro'yxatdan o'tish va VIP1 darajani olishga yordam beraman. Xo'sh, bundan tashqari Stepping ilovasi haqida ma'lumotlarni ko'rib chiqishingiz mumkin. Eng ma'qul sifatda men tavsiya qilayotganim, hozirda CoinList birjasida biz to'liqlikcha abzor qilib tushuntirib berganmiz. Qanday qilib token sevgili YouTube imkoniyatlari haqida gaplashayotganmiz. Ushbu videoni ko'rish maslahat beraman. Bundan tashqari bizda yana bitta ilovamiz bor. Ya'ni Sweetcoin. Yurgan qadamimiz uchun pul olaydik. Eslaringizda bo'lsa, men shu tavsiya etaman, shu videoni ko'rishni tavsiya etaman. Chunki 2022-yil 3-chorakda bu jahon bozoriga chiqish boshlaydi va o'z tangasini zarb qila boshlaydi va hamda Near protokol asosida ishlaydi. Xo'sh, biz birinchi navbatda bitta narsani aytib o'tmoqchiman. GTA IO versiyasida ro'yxatdan o'tganingiz uchun sizga ma'lum bir bonuslar beriladi. 1000 dollarlik test voucherlar beriladi. Bundan tashqari har bitta Sokel trading uchun va fiat tranzaksiyasi hamda perpetual tranzaksiya uchun 300 point beradi. 300 point buni qimmatda ishlatasiz. 300 pointni siz birinchi navbatda ishlatishingiz kerak bo'lgan narsasi bu. Ya'ni tranzaksiyalar komissiyalar uchun ishlatiladi. Bundan tashqari sign up ro'yxatdan o'tganingiz uchun 100 dollarlik voucher ham bor. Bugun shu bir jihatdan gaplashib o'tamiz sizlar bilan. Xo'sh, ro'yxatdan o'tish video ostida bo'ladi havolasi. Iltimos, mana shu referral kod orqali ro'yxatdan o'tishlaringizni iltimos qilaman. Sizlarga ham, menga ham hech qanday zarar yo'q. Prosta sizlarga ham, menga ham komissiya chegirmalarini berish ehtimol bor. Hisob yaratish tugmasi bo'lish uchun elektron pochtamizga yozamiz, hamda parolni kiritamiz. Parol kiritganimizdan so'ng ikkinchi marta yana parolni kiritamiz. Kamida 8ta belgidan iborat bo'lishi kerak va hisob yaratish degan tugman bo'lsangiz, e'tibor beringlar. Biz qanday yaxshi mamlakatda yashayotganimizni. Bu yerda mana shu mamlakatlar ro'yxatdan o'tish va ishlatilish taqiqlangan. Xususan bu yerda Qirg'iziston ham bor. E'tibor beryapsizmi? Bizda esa va mamlakatda ruxsat bor. Lekin bizda hamma narsa negativ fikrlash yuqori, chunki biz davom etamiz. Ro'yxatdan o'tish bo'lsangiz, elektron pochta tasdiqlaysizlar, bo'ldi. Men ro'yxatdan o'tib bo'lganman, shu uchun ilovadan davom et. Xo'sh, shundan so'ng Android dasturini skacha qilib olasizlar yoki veb saytda o'qib davom ettirasizlar. Biz endi verifikatsiya qilishimiz kerak. Verifikatsiya bo'lish uchun bu yerda ism sharifimizni yozamiz, qaysi mamlakat ekanligimizni. Shundan so'ng pasport tanlaysiz. Mana bu yerda esa pasport ma'lumotingizni, seriya raqamini kiritasizlar. Darcha davom etasiz. Birinchi navbatda bu yerda pasportda surati mana shunday holatda yuklaysiz. Keyin esa bizda rezidentlik fuqarosi bo'lgan, ya'ni bizni rasmimiz bo'lgan bo'limni suratga olasiz. Mana shunday holatda 4 megabaytdan kam bo'lmasligi kerak va oxirgisi mana shunday holatda biz suratga tushishimiz kerak, ya'ni selfi olishimiz kerak. Account ID, mana shu yerda accountingiz ID mana shu yerda yozilishi kerak. Bu tepada mana shu yerda bor, mana shu uchun mana bu mening accountim ID. Sizda ham xuddi shunday bo'ladi. Biz endi shularni bajarganimizdan keyin videoni davom ettiramiz. Xo'sh, do'stlar, biz rasmlar yuklagandan continue degan tugman bo'lsangiz, bir necha sekund ichida bizni rasmlarimiz yuklab olinadi. Xo'sh, buni qanday ko'ramiz keyin tasdiqlangan, tasdiqlanmaganligini? Biz mana bu security center degan bo'limni bosamizda shaxsini tasdiqlanganmi yo'qmi mana shuni ko'ramiz. Xo'sh, mana bu pending turibdi, tasdiqlansa mana shu verification deb turadi, ya'ni tasdiqlandi deb. Xo'sh, bu yerda endi nima qilamiz? Bu yerda siz xavfsizlik tizimini yoqishingiz kerak. Misol uchun man akkauntim hali xavfsiz emas, chunki xohlagan odam buzib kirishi mumkin. Xo'sh, bu yerda telefon raqamini qo'shasiz, mamlakat tanlab kodni kiritasiz va email tasdiqlash kodini kiritib raqamingizni tasdiqlab olasiz. Xo'sh, Google autifikator kodi, mana qanday kod berasiz sizlarga. Bu o'zi man tasdiqlamayman bu narsani, zarur emas menga bu narsa. Bu yerda uni qayerdan olasiz? Bu yerda kooperativ o'rganinglardan so'ng mana bu dastur bor. Mana shu dasturga dobavit qilish orqali siz security autifikator yuqasiz. Bu uchun dobavit enter setib keyin bosasizlarda akkaunt nomi, ismli akkaunt nomini yozasiz. Keyin bu yerda akkauntning kodi boyagi kodni saqlab qilib yurasizda add degan tugmani bosasizlar, bo'ldi. Mana time bas setga tegmanglar. Shundan so'ng mana shu vaqt ichida sizga mana shunaqa kodlarni chiqib turaveradi. Xo'sh, bu yerdan ketdik. Keyin 2 full verifikatsiyani qilmoqchi bo'lsangiz bemalol, lekin birinchi navbatda
Casey'nin birinci derecelisi tasdiqlangan bo'lishi kerak. Bu yerda anti phishing kodi, bu yerda xohlasangiz kodingiz zararli nimalardan himoya qiladi, bu yerda ham hech qanday soxta nima deydi, xabarlarda hammasi sizni himoya qiladi. Xo'sh, bugunchalik bizning videomiz mana shundan iborat edi. Shunchaki biz verifikatsiya qilish va uni tasdiqlash haqida ko'rib o'tdik. Agar hozir tasdiqlangandan so'ng ikkinchi videomiz davom etadi, ya'ni GTO birjasi haqida to'lovligicha keyin video bo'ladi. Hozircha faqat biz ro'yxatdan o'tish va verifikatsiya haqida gaplashib o'tdik. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Xayr, salomat bo'ling.